Hurmatli yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Bugungi kunda COVID-19 koronavirus infeksiyasi To'rtyo'l tumaniga ham kirib kelganligi va kundan-kunga bu kasallikka chalingan bemorlarning soni oshayotganligini inobatga olib, hozirgi paytda Respublika maxsus komissiyasi topshirig'i bilan belgilab berilgan karantin cheklovlariga so'zsiz va qat'iy ravishda amal qilishlaringizni so'raymiz. Bugungi kunda tuman fuqarolari orasida kasallik belgilari ko'rsatilishiga qaramasdan tibbiyot xodimlariga murojaat qilmay, o'z boshimchalik bilan uy sharoitida davo muolajalarini qabul qilish oqibatida og'ir ahvoldagi bemorlarning tibbiyot birlashmasiga olib kelinishi holatlari kuzatilmoqda. Agar sizda tana haroratining 37 gradusdan ko'tarilishi, holsizlik, quruq yo'tal, nafas yetishmovchiligi kabi belgilar kuzatilsa, darhol tibbiyot birlashmasi qoshidagi ishonch telefonlari 61 kodi bilan 532 25 11 61 kodi bilan 532 29 69 shuningdek 103 tez yordam qisqa raqamiga murojaat qilishlaringizni so'raymiz. To'rtyo'l tumani tibbiyot birlashmasi ma'muriyati. Biznes partnyor avtomaktabi sizni B va B toifalar bo'yicha avto o'quv kurslariga taklif qiladi. O'quv kurslari aynan sizning vaqtingizga qarab belgilanadi va mashg'ulotlar malakali mutaxassislar tomonidan o'tkaziladi. Sizda 1 yil muddatga kredit hisobiga o'qish imkoniyati mavjud. Shunday ekan shoshiling. Qulay fursatni aslo qo'ldan boy bermang. Xizmatlar litsenziyalangan. Bizning manzil Urganch shahar vokzal oldi 1 uy. Mo'ljal Urganch temir yo'l vokzali. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 465 88 44 97 kodi bilan 526 88 44. BK konditsioner 1990 yillarda ishlab chiqarilgan kompyuter, kislorod balon, reduktor, elektromotor, elektronika va video, uch pazali misrobkalarni Xorazm viloyati bo'ylab sotib olamiz. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 510 06 06. Uch yillik ish tajribasiga ega Urganch axborot konsalting jamiyati Rossiya Federatsiyasi Tolyatti Davlat Universitetiga o'qishga kirish uchun hujjatlarni rasmiylashtirishda konsalting xizmatlarini ko'rsatadi. Yo'nalishlar quyidagicha: buxgalteriya hisobi, analiz va audit, moliya kredit, moliyaviy menejment, kadrlar menejmenti, maktabgacha ta'lim, boshlang'ich ta'lim, psixologiya, fuqaro va san'at qurilishi, elektrota'minot, tabiatni muhofaza qilish va ekoxavfsizlik, mashinasozlik va transport, axborot texnologiyalari, turizm va boshqa yo'nalishlar. Ta'lim shakli sirtqi masofaviy texnologiyalar qo'llangan holda olib boriladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 966 77 27, 91 kodi bilan 431 93 00. Mo'ljal Urganch Davlat Universiteti ro'parasidagi aqlli bekat. Karimov Fozilbekka tegishli flash kart yo'qolgan. Topganlar mukofotlanadi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 751 54 54. Urganch kompyuter texnologiyalari texnikumi 2020-2021 o'quv yili uchun o'qishga taklif qiladi. Yo'nalishlar: mehmonxona xo'jaligini tashkil qilish va boshqarish, buxgalteriya hisobi va audit, aloqa tarmoqlari va kommunikatsiya tizimlari, kompyuter injineringi, dasturiy injineringi. Eslatma: umumiy o'rta ma'lumotga ega bo'lgan shaxslar o'qishga qabul qilinadi. O'qish muddati 2 yil. Ta'lim kunduzgi, kechki va sirtqi ta'lim shakllarida. Davlat buyurtmasi va to'lov kontrakt asosida amalga oshiriladi. Texnikum bitiruvchilari o'z sohasiga mos bakalavriat ta'lim yo'nalishlari bo'yicha imtihonlarsiz yakka tartibdagi suhbat orqali oliy ta'lim muassasalarida 2 kursdan o'qishni davom ettirish huquqiga ega bo'ladilar. O'zbekistonning istalgan joyidan turib hujjatlarni bizga onlayn tarzda www.texnikum.edu.uz elektron platformasi orqali topshirishingiz mumkin. Manzil: Urganch shahar Tinchlik ko'chasi 6 uy. Murojaat uchun telefonlar 62 kodi bilan 228 46 24, 99 kodi bilan 954 45 06.
Urganch axborot texnologiyalari texnikumiga 2020-2021 o'quv yili uchun quyidagi yo'nalishlarga o'quvchilar qabulni e'lon qiladi. Kompyuter injiniering, dasturiy injiniering, ishlab chiqarish ta'limi, avtomobil transportiga texnik xizmat ko'rsatish va ta'mirlash, kimyoviy texnologiya, oziq-ovqat texnologiyasi, buxgalteriya hisobi va audit. Texnikumda o'qish davlat granti va to'lov kontrakt asosida kunduzgi va sirtqi shaklda amalga oshiriladi. Kunduzgi shakl o'qish muddati 2 yil. Texnikumni bitkazganlarga egallagan mutaxassisligi bo'yicha ishlash huquqini beradigan davlat namunasidagi diplom beriladi. Texnikumni muvaffaqiyatli tamomlaganlar egallagan mutaxassislarga mos oliy ta'lim muassasalarini bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha kirish imtihonlarsiz yakka tartibdagi suhbat orqali oliy ta'lim muassasalarida 2-kursdan o'qishga qabul qilinadi. O'qishga qabul qilinganlar barcha sharoitlarga ega yotoqxona bilan ta'minlanadilar. Texnikumda o'qish istagida bo'lgan abituriyentlar hujjatlarini 25-sentyabrga qadar www.texnikum.edu.uz elektron platformasi orqali onlayn tarzda topshirishlari mumkin. Texnikumga elektron platforma orqali quyidagi hujjatlar qabul qilinadi. Elektron ariza. Umumta'lim maktabining 11 sinfini tugatganligini tasdiqlovchi attestat. Elektron nusxasi yoki o'rta maxsus kasb hunar ta'lim muassasalarini tamomlaganligi to'g'risidagi diplom nusxasi. 3-ga 4lik fotosurat. Manzil Urganch tumani Chondirqiyot qishlog'i Qiyot mahallasi Zafarali ko'chasi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 362 76 47. Xorazm viloyati Urganch shahridagi 4 qavatli binoning 3-chi qavatida joylashgan Yevropacha ta'mirlangan, barcha qulayliklarga ega 4 xonali kvartira, garaji hamda ayrim jihozlari bilan sotiladi. Mo'ljal Komiljon Otaniyozov bog'i ro'parasi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 966 55 44, 91 kodi bilan 420 55 00. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanining Guliston mahalla fuqarolar yig'inda joylashgan 3000 metr kvadrat yer maydoni sotiladi. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 775 53 83, 88 kodi bilan 650 53 83. Xorazm viloyati Urganch shahrida 2 xonali kvartira sotiladi yoki kelishilgan narxda 1 xonali kvartiraga almashtiriladi. Mo'ljal aeroport yonida. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 452 23 61. Xorazm viloyati Urganch shahridagi temir yo'l shifoxonasi ro'parasida joylashgan kvartira zudlik bilan sotiladi. Manzil temir yo'lchi ko'chasi. Murojaat uchun telefon 93 kodi bilan 754 05 62. Xorazm viloyati Yangiariq tumani markazida joylashgan 710 metr kvadrat noturar bino sotiladi. Mo'ljal Yangiariq tumani qo'riqlash boshqarmasi. Murojaat uchun telefonlar 94 kodi bilan 234 96 96, 97 kodi bilan 566 96 96.